Yollarda harakatlanish davomida yo'l harakati qoidalarini buzsangiz yoki boshqa qoida buzarliklar sodir etilsa, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va belgilangan tartibda jarimaga tortilasiz. Bayonnomada ko'rsatilgan jarima miqdorini 60 kun mobaynida to'lash lozim. Agarda bu holatga e'tiborsiz bo'lsangiz, to'lovni vaqtida amalga oshirmasangiz va to'lov muddatidan o'tgan bo'lsa, maxsus avtokon texnik qurilmasi orqali aniqlanadi. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun jarima solish haqida qaror chiqarilgan kundan e'tiboran 60 kun ichida jarima to'lamagan taqdirda avtotransport vositasi ushlab turiladi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari Urganch shahrida o'tkazildi. Reyd tadbirlari davomida ana shunday holatlar aniqlandi va haydovchilarning xatti-harakatiga nisbatan belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Avtomashinalar vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga joylashtirildi. 90H552 SA Matiz avtomashinasi to'xtatildi. Qarzdorligini aytib bering. Matiz 10 iyun 2021 yil yarim minimal transportdan quvib o'tish bo'yicha ular minimal jarimasi bor. 90H552 SA Otabayev B DNA'dan boshqargan ekan. Hurmatli haydovchi, sizni qarzdorligingiz bo'yicha to'xtatdikmiz. Lekin transport vositangizga qaraytirilgan plyonka o'rnatib qo'yishsiz. Buna mazur ruxsatnomasini so'rab turibmiz. Taqdim qilinmindirsiz. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimadan qo'yitiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. TTH Matiz avtomashinasi to'xtatildi. Qarzdorligini aytib bering. Matiz G'olib Trans MTZ'ga tegishli sarı Matiz 29 may 2020 yilda tezlikni oshirish bo'yicha 2 mayda to'xtab turish qoidasi bo'yicha 27 aprelda odam tashish bo'yicha 30 aprelda majburiy texnik ko'rikdan o'tkazilmagan 22 may trans vositalarni qo'yib o'tish bo'yicha 5 tana jarimasi bor, jami to'lam mindirgan 1,259,500 so'm. Hurmatli haydovchi, yana qarzdorligingizni ko'rdingiz axir. Mashinaniki, avtotransport vositangizni qarzdorligi. Beda shu qoidabuzarlik sodir qilib, shu ushbu avtomashinaga siz haydovchimisiz, boshqa haydovchimi? Shu qoidabuzarliklari bo'yicha belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Shu rasmiylashtirilgandan keyin jarimasini o'z vaqtida to'lamagan. Bizada avtokon rusumli maxsus moslamamiz bor. Transport vositasini davlat raqam belgisini ko'rib turib, qarzdorligini aniqlab beradi. Hurmatli haydovchi, hozir barcha hujjatlaringiz joyida ekan, lekin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini 291-moddasini asosan ushbu qarzdorliklarni so'ndirib turuncha transport vositangiz vaqtinchalik jarimadan qo'yitiriladi. 90U090FA A-klassetli avtomashinasi to'xtatildi. Qarzdorligini aytib bering. 7 sentyabr 2020 yilda tezlikni oshirish bo'yicha 22 oktyabr 2020 yilda odam tashish bo'yicha 2 tana jarimasi bor. Jami 446,000 so'm. O'zini nima boshqalar mindirmasanmi? Hurmatli fuqaro, bizani avtokon rusumli maxsus moslamamiz bor. Sizni davlat raqam belgingizni ko'rgan holda shu qarzdorligingizni aniqlanib turibdi. Tezlikni oshirgansiz, shu avtokon rusumli tezlikni o'lchash apparatlari bor. Sizni qilgan qoidabuzarligingiz yuzasidan jarimasini to'lamayansiz. Hurmatli fuqaro, sizni transport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasini asosan vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimadan qo'yitiriladi. Shu qarzdorligingizni so'ndiringcha. 33 17, men 33. Eshitaman. 90K640JA Nexa avtomashinasi to'xtatildi. Qarzdorligini aytib bering. 26 fevral 2021 yilda to'xtab turish qoidasini buzganlik bo'yicha 735 ming so'm jarima qarori chiqarilgan. Ro'ziboyev S. Ro'ziboyev Sultan aka. Hurmatli haydovchi, yana qoidabuzarligingiz bo'yicha jarimasini o'z vaqtida to'lamayansiz. Avtokon rusumli maxsus moslamamiz orqali hamda planshetimiz orqali qarzdorligingiz chiqib turibdi. Sizi transport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasini asosan vaqtinchalik jarimadan qo'yitiriladi. Shu qarzdorligingizni so'ndiringcha.
Ne yazılmıydı hafız? Protokol düzülmüydü? Hüccetleriniz cayındayken memuru bir anlama resmileştirilmiydi? Uşbu karzalık hızını sondurunca. Uşbu karzalık hızını hazır sondursanız hazır transport vasitesini çıkartıp getirsiniz. İtibarlı olun, yol hareketi kaydalarına emel kılın. Hürmetli aydavçı. Hürmetli aydavçı, sizin tohtat durganımızın sebebi bizim mahsus avtokon rüsumlu mahsus maslamamız var. Şu maslama arkalı, yani transit vasitesine devlet rakam bilgisi anıklap, karzalıkını anıklat tuttu. Az düşündüremez size, azı işte sözüyle. 33-17'e 33-90-027-DA Matiz avtomaşinası toktatıldı, karzalıkını açıp verin. 28. May günü yarım minimal cerimesi var iken yolculuk boyutu memuru bir anlama resmileştirilirken müddeti ötken 122.510 cerimesi var. 122.510. Hürmetli aydavçı, sizin yani karzalıkınız 60 gün müddetten ötük etken. Memuru cevapkarlık torusuna kodeksini 291. maddesine esasen avtotransport vasitesiniz şu uçbu karzalıklı son derince vaktinçel cerimeydana koydurulardı. Hurmatli haydovchilar, agarda jarima to'lovini amalga oshirmasangiz, mana shunday holatga duch kelasiz. Buning oldini olish esa o'zingizga bog'liq. Reyd tadbirlari davom etadi.